halol kasb borasida bu payg'ambarlarning hayotida ham ashobning hayotida ham juda ko'p namuna ibrat bor. Masalan, Odam alayhissalom dehqon bo'lganlar, Idris alayhissalom tikuvchi chevar bo'lganlar, Nuh alayhissalom duradgor bo'lganlar, Ibrohim alayhissalom to'quvchi bo'lganlar, Davud alayhissalom temirchi bo'lganlar, Sulaymon alayhissalom to'rchi, Zakariyo alayhissalom duradgor, Solih va Hud alayhissalomlar tijoratchi, Ayub alayhissalom mirishkor dehqon bo'lganlar, Muso va Shuayb alayhissalomlar cho'pon bo'lganlar, Hazrati Iso Maryam onamizni o'sha yigirgan iplarini sotuvchisi bo'lganlar. Bugungi kunda 35 ga 40 ga kirgan bolalar bor, otasini, akasini hali ham o'shalarni yelkasidagi yuk. Bizi shariatimiz umuman ta'ma qilmaslikni va inson o'zini oyoqlari ustida o'zi turishlikka harakat qilish kerakligini buyuradi va ana shu turishlikda ham haloldan mablag' topib faqat haloldangina rizqlanishlikka harakat qilishligi kerakligini Alloh taborak va taolo buyuradi. Alloh bilan o'rtadagi bizi do'stligimizni darajasini odatda bizi topgan tutganimizni halol haromligi belgilab beradi. Idris alayhissalomning hayotlarini esladik. Hech qachon mana shu halqumni pok tutdilar. U halqumdan harom luqma hech qachon o'tmadi va ana shu harom luqma yutmagan halqumni sohibi ana shu vujudi bilan jannatga kirib ketdilar. Va ba'zi o'sha rivoyatlarda ana shunday vali zotlarni, Qur'oniga amal qilgan qorilarni va o'sha halol luqmasiga rioya qilganlarni, bu halqumini nopok narsalar bilan, nopok degani faqat hukman harom degan bu ichkilik yoki bu cho'chqa go'shti yoki o'zilib qolgan hayvonni go'shti bunga o'xshagan narsalar emas, birovni haqqi ham, hatto tama bilan olingan narsa ham ana shu halqumni bulg'alashligini bizga payg'ambar alayhisolatu vasallam o'rgatdilar. Rasulullohning o'zlarini agar hayotlarini bundoq olib qarasak, birovga yuk bo'lmaslik borasida 8 yoshlik davrlarida yo'q, otasiz yetimlikda ulg'aydilar. Ter to'kib cho'ponlik qildilar. 10 yoshlarida vallohu alam amakilari bilan Shom tarafga safarga chiqdilar karvonda tijorat maqsadida. 12 yoshlari deydi vallohu alam. 16 yoshlarida yana boshqa amakilari Zubayr bilan Yaman hududlariga bordilar tijorat maqsadida. 20 yoshlarida qarang, bu hilful fudulki bir yigitga yarashadigan bir tijoriy muassasani ichida turib himoya mohiyatida ana shunday muhtasham bir erkaklikka, yigitchilikka namuna bo'ladigan bir axloqni payg'ambar alayhisolatu vasallam namoyon qildilar himoyada. 23 yoshlarida endi allaqachon karvonda, yo'llarda Hadija onamizni tijoratlarini boshqaruvchi halol bir pokiza. 23 yosh, o'ylang, bugun 23 yosh bolalar nima qilyapti? 23 yosh bolalar hali ham otasidan bir narsa umid qiladida. Hech qachon birovni qo'lidagi narsaga ko'z tikmaslikni payg'ambar alayhisolatu vasallam Hadija kubrodek zotga, Makkaning eng boy ayoliga nikohlandilar 25 yoshda. Lekin biror marta Hadija onamizni mol-mulklaridan o'zlarini shaxslari uchun bir narsa umidvorlik qilib so'ramadilar. Ana shu 4 ta farzandni ham o'zlari voyaga yetkazib, o'zlari ularni oshasini, nafaqasini qilishlikni harakatida bo'ldilar. Nafaqat 4 ta, 14 ta inson bor edi o'sha xonadonda. Bularni barchasini payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlari harakat qilib, kerak bo'lsa birovdan qarz olib, yana uni uzib Rasululloh zotdan agar xohlasalar butun dunyoni oltinlarini, tillarini Alloh va'da qildi. Lekin bu dunyo inson uchun faqatgina hisob kitobini og'irlashtiruvchi bir omil ekanligini Rasululloh odatda ko'rsatdilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam umrlarining oxirgi davrlarida bir madinalik yahudiydan qarzga bir narsa so'rab borib, savutlarini berdilar. Savutni unga o'sha zalogga qo'yib undan mablag' oldilar va payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'sha savutni qaytarib olishlik uchun hech qachon qo'llarida mablag' bo'lmadi.
Albatta, agar xohlasalar butun dunyodagi bu mollar, boyliklar, yer osti, yer usti boyliklariga egalik qilish fursatlari bor edi. Lekin Payg'ambar alayhisolatu vassalom faqat mana shu xalqumni pokligini va bizga sabrni o'rgatishlik uchun odatda bu narsalarni orzu qilmadilar.